Barcha barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, mana ko'pchilik mendan so'ragan yuk mashina narxlarini hozir ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yerda Zil, Gazel, Uazik, Samosval hammasidan bor. Hozir отдельный video qilamiz hozir. Qo'ldan kelgancha kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Bo'layotgan narxlarini aytib o'tamiz. Qani biz boshladik. Mana Zil so'raganlarga yili necha? 74-yil. Xo'p. Qanday bu? Ramalari, zadniy moslar, motor qanday motor? Motor 6 oy bo'lgan qilingan. 6 oy bo'lgan qilinganiga balonlar yaxshi. Butun deyshyapti. Salon qismi. Yaxshi. O'rtacha shu. Gaz nechtalik? 9 ta. 9 ta 30-talikmi? 90 talik. 90 talikmi har biri? 9 ta. Qancha yuradi u bilan? U bilan 500 km, 600 km. 500-600 km zo'r ekanda. Necha pul so'rayapsiz? 90 so'rayapsiz. 90 million. Bu uzunligi qanday bortini? 425. 425 ekan uzunligi. Ko'pchilik mendan bortini uzunligini so'rang deyishgandi, va endi qo'ldan kelgancha so'rab o'taman. Variantga bormi? Oldindan masalan 20-30 million berib. Yo'q, unga yo'q. Faqat naqdga, ya? Naqdga bo'lsa kelishamiz. Kelishiladi, chiroyli qilib berasiz, 90 dan tushib berasiz. Yaxshi. Nomeringizni ayting. 94 lik. 94 kodi bilan 347. 347 67 27. 67 27. Qayerdagi mashina? Zafarobodniki. Zafaroboddan ekan o'zimizni. Mana ma'qul kelgan bo'lsa telefonlashib gaplashamiz. Mana gaz 53'lardan so'raganlar uchun maxsus bo'ladi. 91-yil ekan. Bortining uzunligi necha? 380. 380. Gaz balon nechtalik? 130 talik. 130 talikdan 2 ta ekan. Nimalari qanday? Ramalari hammasi yangi, svejiy. Bo'linmagan hech qanday. Yangi ekan. Salonning holatini bir ko'rsatib o'ramiz. Polni obshivka qilingan. Chuqur polik linonim to'shalgan. Hammasi yaxshi ekan. Xo'p. Motorlar cho'tka, moypoy yemaydi. Nech pul so'rayapsiz? Puli 90. 90 million. 90 million so'ralyapti ekan. Kelishib beriladi. Variantga bormi? Naq oldindan. Faqat naqga. Variantga yo'q. Nomeringizni ayting, telefon nomeringizni. 94. 94 kodi bilan 194. 1100. 1100. Yaxshi, mana. Gaz 53 so'raganlar uchun polni qilib chiqilgan ekan. 90 million so'ralyapti. Nomerini aytib o'tdim. Telefonlashib savdoni qilaveramiz. Gaz 53 yana bitta. Motor qanday buni? O'zinikimi motor? Chiqilgan ekan, ramalar. Zadniy moslar qanday? Hammasi o'ziniki ekan. Balonlar yaxshi. Salon qismi. Obshivkalar qilingan polni, patolog, mana podgolovniklar hammasi qilingan. Xo'p, yilni aytdikmi? Qayta jihozda zakup qaytadan. Ha, qaytadan 0 ha? 2020 deymiz esa. 2020 ekan. Puli qanday? Puli 65. 65 million pasida. Borti uzunligi? Bari bir. Bir xil ha? 380 dedimmi? 380 ekan. Puli 60 million. Nomeringizni ayting. 94 kodi bilan 193 3245. Variantga bormi? Naqqa ya faqat. Faqat naqqa ekan. Aytilgan summadan kelishib beriladi. Xo'p, Zil samosval o'zi og'daradigan. Bortining uzunligi qanday? 3,5 metr. O'zi og'darar ekan, как положено. Balon, gaz balonlari nechtalik? 8 talik. 8 ta.
8 talik 30 tadan mı? 60 talik. Bittasi 60 mı? Ha. 8 ta ya bundan. Qancha yuryapti? 300 km yuradi. 300 km yuradi. Salon holati. O'rtacha minishga ishga bo'ladi. Balonlari yaxshi, o'rtacha, orqaniki. Bittasi tishi ko'proq, bunisi sal kamroq. Xo'p, mana ko'tarib qo'yilgan yuk mashinamiz. Mana orqalari bortini ichi 3,5 metrdan. 3,5 metr. Brahma butun zadni moslar qanday? Zadnimiz korobka yaxshi. Yaxshimi? Ovoz bo'z yo'q ha. Xo. Necha pul so'rayapsiz endi aka? 80 so'rayapsiz, kelishtirib beradi. 80 pastida kelishib beriladi. Tushunarli. Variantga bormi? Variant yo'q, 5-10 million yetmagan joyiga qilib beramiz-da. Kelishi bir vaqtni kutish vaqtini kelishiladi, tushunarli. Tushunarli. Xo'p. Nomeringiz ayting. 99lik. 99 kodi bilan 970 9089. Mana Samas fallardan so'raganlarga ma'qul kelgan bo'lsa savdoni qilaveramiz. Mana UAZik bu ham pultopar, aynı pultopar maşını 80. yıl eken. Neç pul soruyla yaptı? 35. 35 milyon. Yakşı ki, arzayın ki. Kan ne bu ramaları? Rama can cahit. Bütün mü? Geniş gerek. Bütün mü ha? Motorlar? Motorlar yakşı. Salon kısmı. Karobka yakşı eken. 35 kamil var yana. Ne merzaydın? 94 kodu bulan 571 97-79 Zorohdan olek atrofini. Mana bortlar boyalgan, kraskalangan. Ozmos qaralgan mashinga. Dilinamer dediza bu o'z zilmi bu? Yo'q, gaz 53 dilinamer. Gaz 53 ti. Dilinna meri ekan. Usti yopiq. Butkada. Butka ekan. Dokumentlar bor ha hammas? Ha, hammasi bor. Ramalar butun. Butunmi ramalar? Ha, butun, butun. Bo'linmagan ha? Yo'q, yo'q. Yili nechi buni? 90. 90-chi yil. Butka. Xo'p. Motorlar qanday? Motorlar yaxshi. Yaxshimi? Hamma joyiga javob. Neç pul soruyapsız? 60 deyip. Nakke 60. Variant ke? 70 milyon. Variant ke 70. Kança müddet ke? Yapma çoramız. Aldığından kança versek bulalım? Aldığından 30'da. 30 milyon versek, koganı 1 yılge böl versek bulalım. Bulur abi. Şunarlı. Cidiyem bana kolay narhlarda. Variant ke, lakin 10 milyon üstüge koşulu yaptı. Balonları. Bo'ladi, o'rtacha zapaska. Nargi tomoniki yangi ekan. Nomeringizni ayting aka. 90lik. 90lik kodi bilan 311 311 07 07 43. Biz atrofidan bir ko'rsatib o'ramiz. Shu holatda. Telefonlaşıp gaplaşamız. Mana 87 yıl Samasval. Balonlar yaxşı ekan. Holatını gördük. 10 bin dolar soruyla yaptı. 10 bin ha? Gelişi veriladı mı? Variantka var mı? Variantka yok. Nömer zaten? 90'lik. 90 kodu bulan? 643 34-49. Motorlar zor mu? Makul kelgan bo'lsa, tosh-tosh toshga
Aynı kerakli maşin, samasval. Nömerini aytib o'tdim, ma'qul kelgan bo'lsa telefonlashamiz. Mana 86-yil samasval o'zi to'kadigan. Xo'p, nömerini olmang deyishdi. Holati juda ham yaxshi ekan. Salon holati, chuqur polik obshivkalar qilingan, magnitofon bor. Xo'p. Balonlar yangi ekan hammasi. Bort qismi. Necha pul so'rayapsiz dedik? 75 million. Variantga bormi? Yo'q. Naqdga faqat. Telefon nomerini ayting. 99. 99 kodi bilan 427 3920. Yaxshi. Buni ma'qul kelgan bo'lsa telefonlashib bog'lanamiz. Qayerdagi mashina? Osmonzoy. Osmat. Osmat. Osmatdan ekan. Baxmal Osmat, ha?